Barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan yana Extreme kanali. Bilamizki PUBG Mobile'da hamma har xil telefonni o'ynaydi va ana shu telefonlarning bugun xususiyatlari va unda qanday FPS ko'taradi, qotishlar, frizlar, hozirgi kunda PUBG'ga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Mana shular haqida batafsil gaplashib o'tamiz. Aytgancha sizlar bilan Extreme kanali, kanalimga obuna bo'ling, like bosing, qo'ng'iroqcha tugmasini bosish esdan chiqmasin. Biz esa video rolikni davom ettiramiz. İlk telefonimiz esa 2016-yildan boshlab ishlab chiqarilishi boshlangan Redmi 4X telefoni. Ushbu telefonimiz videoyimizning birinchilaridan bo'lib ta'rifga sazovor bo'lgan telefon. Hamda markaziy protsessori Qualcomm Snapdragon 625 bilan jihozlangan ushbu mobil telefonimiz PUBG'da 20-25 FPS'ni ko'tarishi aniqlangan. Hozirgi kunda esa frizlar juda ham ko'p. U telefonni o'ynasangiz biroz qotishlar bilan, ammo qolgan telefonlaringizga nisbatan yaxshi o'yin ko'rsata olasiz. Hozirgi kunda ham sotib olish uchun ajoyib telefonlardan hisoblanadi. Bittagi telefonimiz esa 2019-yil may oyidan ishlab chiqarilishi boshlangan Mi Play telefoni. Ushbu telefonning afzalliklari balanslangan apparat asosi, xotira kartasi uchun alohida joy mavjudligi, juda yaxshi asosiy kamerasi, ajoyib ulashish, jumladan Wi-Fi, yengil va kichik o'lchami. Minus taraflarga keladigan bo'lsak, namlikdan himoya qiladigan
orqa tarafda joylashganligi, foydalanish mumkin bo'lgan ekran maydonining o'rtacha foizligi va plastik quti teginganda hissiyotlarni buzishligi. Ekran IPS LCD, markaziy protsessor Qualcomm Snapdragon 665 bilan jihozlangan. Ushbu telefonimiz esa PUBG Mobile o'yinida 45 FPS ni ko'taradi. Hozirgi kunda ham yaxshi, ammo birozgina qotishlari bor. Va nihoyat afsonaviy Redmi Note 8 Pro telefoni. Ushbu telefonimiz 2019 yil oktyabr oyidan ishlab chiqarilish boshlagan. Afzalliklari kecha suratga olish uchun ajoyib kamera, ko'p RAMga ega kuchli protsessor, Google Play orqali to'lovlarni quvvatlashi, katta batareya munosib avtonomiyani ta'minlay olishi, bardoshli shishasi va kamchiliklariga keladigan bo'lsak, gibrid SIM karta uyasi, ultra keng burchakli kamera, kam yorug'likda yaxshi suratga ola olmasligi, plastik va plastik korpusi. Ekran IPS LCD, markaziy protsessori MediaTek Helio G90 bilan jihozlangan. Ushbu telefonimiz PUBG Mobile o'yinida 60 FPS ni bemalol ko'taradi. Ushbu telefonimizda qotishlar, frizlar umuman yo'q, bemalol foydalanishga arziydigan ajoyib telefon. Hozirgi kunda ham bozorda arzon narxga topishingiz mumkin. Navbatda esa Redmi 9 telefoni. Ushbu smartfonimiz 2020 yil iyul oyidan ishlab chiqarilishni boshlagan. Afzalliklari yuqori aniqlik va yorug'likka ega ekran, yaxshi ishlash chegarasiga ega o'yin protsessori, bortida ultra keng burchakli kamera, tez zaryadlash va katta batareya. Minus taraflariga kirsak, kamera kam yorug'lik sharoitida yomon suratga oladi. Sekin eMMC 5.1 xotirasiga ega ekanligida. Ekrani IPS LCD, markaziy protsessori MediaTek Helio G80 bilan jihozlangan. Ushbu telefonimiz ham PUBG Mobile o'yinida 45 FPS bilan kifoyalanadi. Ushbu telefonni sotib olsangiz, grafikop ishlashi bilan bog'liq muammolarga duch kelishingiz mumkin. Redmi Note 9. Ushbu smartfon 2020 yil iyun oyidan ishlab chiqarilgan. Afzalliklari yuqori aniqlikdagi ekran, dumaloq kesimli displey, zamonaviy dizayn, yaxshi ishlashga ega o'yin protsessori, avtofunksiyali makro kamera. Minus taraflariga keladigan bo'lsak, barmoq izi skaneri orqa tomonda joylashganligi, kichik hajmdagi RAM, osonlik bilan tirnaladigan plastik qopqoq. Ekran IPS LCD, markaziy protsessori MediaTek Helio G85 bilan jihozlangan. Ushbu telefonimiz ham PUBG'da 45 FPS ni ko'taradi. Bu telefondan ham foydalanish bemalol foydalansa bo'laveradi. Redmi Note 9 Pro. Ushbu smartfon 2020 yil may oyidan ishlab chiqarilishni boshlagan. Afzalliklari yuqori aniqlikdagi IPS display, kuchli protsessor o'yin uchun mos tarzda, xususiyatlarga ega kamera, arzon va tez zaryadlash xususiyatiga ega. Minus taraflari raqamli stabilizatsiya yetarli darajada yaxshi ishlamasligi, og'irligi juda katta, 209 gram tashkil etishi, display atrofidagi plastik ramka. Ekrani IPS SSD, markaziy protsessor Qualcomm Snapdragon 720G bilan jihozlangan. Ushbu smartfonimiz ham PUBG Mobile o'yinida 45 FPS ni ko'taradi. Mana nihoyat videorolikimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Ma'lumotlar foydali bo'ldi degan umiddaman. Sizlar bilan UzExtreme kanali bo'ldi. Kanalimdan uzoqlashmang, like tugmasini, obunacha va qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Sizlar bilan keyingi videoroliklarda ko'rishguncha xayr deb qolaman. Salomat bo'ling.